Rossiya. Dunyoning eng katta sondagi o'zbekistonliklar turli ish, yumush va tahsilda band davlati. Rossiyada birgina mehnat muhojirligida band o'zbekistonliklar soni rasman 2 milliondan ortadi. O'zbekiston Rossiya bilan havo qatnovlarini qachon tiklaydi? Bu oylarki ko'pchilik o'zbekistonliklarni eng ko'p qiziqtirayotgan savollardan biri bo'ladi. Global koronavirus pandemiyasi bois shu yil mart oyida har ikki davlat xalqaro parvozlarni to'xtatgan. Orada rossiyalik mas'ullar bir necha bor umidbaxsh bayonotlar bilan ham chiqishgan. Ularning har bir chiqishi O'zbekistondagi nashrlar e'tiboridan chetda qolmagan. Ammo ehtimoliy va'da va rejalar shu paytgacha amalga oshmagan. Ham O'zbekiston va ham Rossiya faqat sentyabr oyiga kelib, o'zlarida muntazam xalqaro parvozlarni qayta tiklay boshlagan. Xuddi shu manzarada O'zbekiston Rossiya bilan havo qatnovlarini qachon tiklash savoli yana kun tartibiga chiqqan. Bu gal vaziyatga O'zbekiston tomoni oydinlik kiritgandek bo'lgan. Sog'liqni saqlash vazirining birinchi o'rinbosari bu masalaga to'xtalgan. Transport vazirligining ham bu xususdagi izohi ko'zga tashlangan. Bahodir Yusupaliyev Rossiya bilan aviaqatnovlarning shu oy boshlanishi ehtimolini nazardan soqit etmagan. Ammo karantin choralari yana yumshatilgan. 5-sentyabrdan keyingi holatni baholash uchun vaqt kerakligini tushuntirgan. Agar kasallanish holatlari kamayib borsa, Rossiya bilan aviaqatnovlar tiklanishi mumkinligini aytgan. Bu savol bilan Rossiyaning Kommersant nashri qiziqqan. Transport vazirligining bildirishicha esa, bu masalada Rossiya bilan ham muzokaralar davom etmoqda. Tez orada yangilik bo'lib qolishi mumkin. O'zbekiston muntazam xalqaro qatnovlarni 4-sentyabrdan tiklay boshlagan. Hozircha Dubai, Frankfurt, Olmaota, Bishkek va Istanbulga reyslari jadvalini e'lon qilgan. Ularning orasida Rossiyaning biror bir shahri ko'zga tashlanmagan. Rossiya bu ishga 1-avgustdan boshlab kirishgan. Dunyoning 10ga yaqin davlat bilan aviaqatnovlarni tiklashni aytgan. Ammo O'zbekistonni halchi tilga olmagan. Rossiya tomoniga ko'ra aviaqatnovlarni tiklashda o'zaro rozilik tamoyiliga asoslanishmoqda. Yana xavfsizlik kriteriyalaridan kelib chiqib qaror berishayotir. Rossiya hanuz dunyoning koronavirus eng ko'p tarqalgan 4 davlatidan bittasi bo'ladi. Rossiyada hozirga kelib jami koronavirus hollari rasman 1 milliondan ortgan. Aynan pandemiya bo'yicha esa Rossiyadagi minglab o'zbekistonliklar imkon qadar ortga qaytish ilinjida va harakatida.